Assalomu alaykum, hurmatli No'xat Qori 24 kanalining катталуучулары. Бүгүнкү күнгө 29-июль 2023-жыл, биз дагы көлдөн баарыңыздарга Ноокат Кабар 24 каналы салам айтабыз. Баарыңыздар тынчсыздарбы, амансыздарбы? Бүгүн көлдө акыркы күнүбүз. Ошол жерден маалымат алып, сиздерге көлдү барып тартып келели деп атабыз. Бизден алсабай лайк басып, комментарий жазып коюңуздар, урматтуу туугандар. Кеттик анда. Көлдө жолугушабыз. Адамдар келип жатат көлдө. Мына кетип жатышат, келип жатышат. Ошо көлгө барабыз, кеттик анда. Көлдүн аралыгы 300 метр чыгат экен. Мына кетип жатабыз, урматтуу туугандар, караңыздар. Бүгүн көлдө акыркы күнүбүз. Ушу бизди жетектеп алып келген тур фирмасына, анын жетекчиси Ильяс байке жана Совет досубуз, Алла ыраазы болсун демекчибиз. Бизден алыстабай көрүп туруңуздар. Лайк басып, комментарий жазып коюңуздар, урматтуу туугандар. Бүгүн сапарыбыз каарып жатат. Ошого карата биз азыр эртең менен көлгө барып, көлдү тартып келели деген болчубуз. Урматтуу туугандар, мына көлгө келдик, караңыздар, көлдө азыр эч ким жок экен. Почти жакшы көлдөр, сонун, таза, рахат эс алуу багында турабыз. Келип бемалал эс алып кетсеңиздер болот, урматтуу туугандар. Азыр көлдүн боюна барабыз. Урматтуу туугандар, мына көлдү караңыздар, көлдү. Көлгө көрүп атасыздар, мына жакындаттым уже. Караңыздар, урматтуу туугандар, баары сонун. Азыр көлдө эч ким жок экен, саар менен. Урматтуу туугандар. Урматтуу туугандар, ушинтип көл менен кудай кааласа, иншаллах, коштошобуз, дагы Аллах насип кылса келебиз. Азыр эч ким жок экен. Болсо барып тарталы дедик. Адамдар жок. Эми адамдар болсо дагы тартабыз. Көлдүн бою. Караңыздар, урматтуу туугандар. Урматтуу туугандар, мына келдик. Азыр бир эжени тутуп алдык. Оштон келген экен, маалымат берсин. Ассаламу алейкум. Кандайсыз, эже, жакшысызбы? Же эс алмай келип алдыңызбы? Алейкум ассалам, жакшы, рахмат. Көл жакты, ошол маалымат берип койсоңуз көлдөн. Келсе болот экен, болбойт экен, кайттан келдиңиздер? Ушу келдик, биз Оштон келдик. Анан көл сонун экен. Келип эс алып кетиңиздер. Мына жакта немелер бар экен. Эс алуу жерлери, отура турган жерлери. Бул жака түшөт экенбиз көлгө. Анан А бул жакта отурат экенбиз. канчанчы жолу келишиңиз, эже? Мен бул келишим экинчи жолу келишим. Рахатпы, э? Буга биринчи жолу. Бостериде болгом, ал дагы сонун. Жактуу экен, жактуубу? Жакты. Машалла, Алла ыраазы болсун. Эс Келгениңиздер алып кетиңиздер барыңыздар. Мына мондай сонун. 5 күнгө келдиңиздер да, э? Жол менен 5 күн. Жол менен 5 күнгө келдик. Бүгүн экинчи күнүңүздөр. Бүгүн экинчи күнүбүз. Эртең үчүнчү күн, понедельник күнү жолго чыгат экенсиздер, да? Кудай Алла ыраазы болсун, кааласа, эс аман жетип алыңыздар. Рахмат. Бизи да колдоп, кубаттап коюңуздар. Ноокат Кабар 24 каналы десеңиздер чыгат. Алла ыраазы болсун, тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Макул, сиздер. Урматтуу туугандар, мына ушул жерде канча мынча келген адамдар ушул жерден чай ичишет. Бул жерде деле жакшы, тамактары даамдуу экен. Келип даам сүзүп кетсеңиздер болот, урматтуу туугандар. Урматтуу туугандар, мына ушул жерде деле не бар экен, караңыздар, келсеңиздер болот. Көрүнбөйсүңөр го, э? Ушул жер. Урматтуу туугандар, ушуну менен Ноокат Кабар 24 каналы бүгүнкү көрсөтүүбүздү аяктайбыз. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатуху демекчибиз. Мына көлгө кетип жатышат адамдар. Бул жер көлдөн кайттык. Эми аста аста кетип жатат экен. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатуху демекчибиз.